Libos kiyganinglarda, libos sizlar haqinglarda gapiradi, bilasizlarmi? Man chiroyliman, man shunaqa o'zimga ishongan odamman, shunaqa viqorli, shunaqa, nima deydi, dilbar, lobar, shunaqa chiroyli aytib turadi siz haqingizda. O'shaning uchun kiyim tanlayotganinglarda go'zal libosni, o'zinglarga mosini tanlanglar. Lady Lordda bunaqa liboslar juda yam ko'p, kelsanglar, o'zim tanlab beraman. Egnimdagi libosi go'zalligini qaranglar. Mana, razmerlari 52dan 58gacha. Man sizlarga 52sini kiydim. Даже 52sini kiysam ham manga kattaligi sezilmaydi. Qaranglar, mana, keng o'zi, mana, keng, mo'l, baribir ham yarashib ketaveradi, chiroyli turadi. O'shaning uchun libos tanlayotganinglarda libosi go'zalligiga, uni лекала ga, uni nima deydi, xush bichimligiga qaranglar, chiroyliligini ko'ringlar. Lady Lordda shunaqa modellar juda yam ko'p. Hammanglarni kutib qolamiz, kelinglar. Bir biringlarga Lady Lorddan oldim deb maqtanib qo'yish esinglardan chiqmasin.